Bekobod shahrida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyat boshqarmasi tomonidan o'simlik kasalliklariga qarshi kurashish va biologik vositalardan foydalanishni targ'ib qilishga qaratilgan ilmiy amaliy seminar o'tkazildi. Prezidentimizning o'simliklarni himoya qilish va qishloq xo'jaligiga agrokimyoviy xizmatlarni ko'rsatish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan tashkil etilgan seminar tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Aholini tabiiy toza mahsulot bilan ta'minlash bugun butun dunyoda dolzarb masalaga aylangan. Boshqacha aytganda, sifatli va xavfsiz mahsulotga bo'lgan talab yuqori. Kimyoviy vositalar asosida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini esa xavfsiz deb bo'lmaydi. Shuningdek, bunday vositalardan foydalanish oqibatida yer zaharlanib, tabiiy tarkibi va xususiyatlari izdan chiqadi. Natijada unumdorlik kamayadi. Dehqon va fermerlar soha mutaxassislari ishtirok etgan mazkur seminarda ayni jihatlar ilgari surildi. Qishloq xo'jaligi sohasidagi muammoli masalalar tahlil qilinib, ilg'or tajribalar ortaga tashlandi. Shuningdek, seminarda mahalliy va xorijiy ekspertlar o'simliklarni uyg'unlashgan tarzda himoya qilish, kasalliklarga qarshi kurashishning yangi innovatsion usul va vositalari haqida ma'lumot berishdi. Fermer xo'jaligim asosan paxta va g'allachilikdan iborat. Men 38 gektar g'alla maydoniga g'alla hosilini ekkandan topishguncha men ko'proq biologik mahsulotlardan foydalanaman. Fermer lavushkalar, oltin ko'z, trixogrammalar qo'yaman. Chunki har bir kasalda oldini olgan ma'qul. Ximikatlardan kamroq foydalanaman. Mana g'alladan 1-2 tonna uniga 210 tonna hosildorlik olib 200% oshiq plan bajardim. Bugungi uchrashuvdan olgan tavsiyalar menga juda ma'qul bo'ldi. Mana shu tavsiyalar bo'yicha ish olib boramiz. Ma'lumotlarga 2020-2021 yillarda qo'shimcha tarzda 90 ta o'simlik klinikasi, 72 ta biolaboratoriya, 18 ta qadoqlash sexini tashkil etish rejalashtirilgan bo'lib, ushbu reja oshig'i bilan bajarilgan. Toshkent viloyatida hozirgi kunda faoliyat yuritayotgan 39 ta biolaboratoriyamizda ko'paytiriladigan biologik himoya vositalarimiz Toshkent viloyatining o'zini qishloq xo'jalik maydonlarini asosiy qatlamini qamrab oladi. Shunga yana qo'shimcha ravishda har bir tumanimizda 4tadan 3tadan qo'shimcha biolaboratoriya tashkil qilish rejalashtirilgan. Bugungi kunda Toshkent viloyatida 117 ta o'simlik klinikalari mavjud. Qayd etilishicha, endi har bir mahalla qoshida ana shunday klinika markazlarini tashkil etish rejalashtirilgan.